Assalomu alaykum. Kim menga yordam bermoqchi bo'lsa, iltimos, menga please donatni tashlab yuborsin. Mana mani anaqam, nikim menga hozir juda ham kerak. Donat, iltimos, подписчик lar, menga juda ham donat kerak. Bugun mening tug'ilgan kunim edi va bu mening orzuyim 10 mingta anaqa yig'ish Robux edi. Iltimos, Robux beringlar. Mani ismim. Hop, Abil. Abay. Suvchi. Mana. Suvchi. Bot. 8. Bu manman. Qarasanglar, mana bu yerda mana chiqib kelaman. Hozir chiqib keladiman. Sizlar, iltimos, sizlar menga yordam beringlar. Bu yerda yo'q, meli, bu yerda. Hozir. Mana. Mana Abil bot. Abil Rosaksi mana shu. Qidiryapman. Abil chizuvchi bot 8. Mana bu odam afsuski endi yo'q ekan. Mana mani akkauntim. Iltimos, menga donat yetishmaydi. Donat qilib beringlar. Mana mening stendim. Ko'rib turgan bo'lsanglar, meni 5, 10, 25, 100 bor. Iltimos, menga donat qilib beringlar. Menga juda ham kerak. Hozirgi vaqtda, ayniqsa mening tug'ilgan kunim edi. Man va'da berib qo'ydim. 100 taga aniq yetaman deb. Iltimos, menga donat qilinglar. O'zi men полный бомж bo'lyapman, lekin 150 tashlashgan, lekin u ishlatib bo'lganman. Iltimos, iltimos, sizlarsiz men hech narsa, kim, hech kimman. Iltimos, menga tashlab beringlar.